Ro'yxatdan o'tib, kastingda ishtirok etib, 5 million dollar yutib olishingiz mumkin. Mr Beast yangi loyihasi e'lon qilindi. Bu o'zbekistonliklar uchun ham amal qiladi. Hamma xarajatlar Mr Beast o'zi tomonidan qoplanadi. Bunda ishtirok etish uchun Buning uchun Google qidiruvga Beast Games deb yozib olamiz. Chiqqan saytga kiramiz. Saytga 5 million deb yozib qo'ygan. Demak, saytga kirganimizda 3 ta chiziqchaga bosamiz. Bu yerdan uchinchisini tanlaymiz. Barcha ma'lumotlar ingliz tilida, shuning uchun bizga tarjimon kerak bo'ladi. Shu ilovalardan foydalanib tarjima qilsak bo'ladi. Demak, eng pastiga bosamiz. Bu yerda tug'ilgan yilimizni belgilaymiz. Barcha ma'lumotlarni to'ldirishimiz kerak. Bu yerda rasm, video ham so'raydi. Hammasini to'ldirganimizdan keyin elektron pochtamizni kiritamiz va tasdiqlash kodini olamiz va shu yerga kiritamiz. Barcha ma'lumotlarni to'liq to'ldirishimiz kerak bo'ladi va shunda biz 5 million yutib olish imkonimiz oshadi.